Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hozir biz Toshkent shahar Chilonzor tumani 185-chi aloqa bo'limiga yetib keldik ijodiy jamoamiz bilan. Kecha xabar berganimizdek, Hilol nashriyot matbasi tomonidan 10 ming nusxada chop etilgan Qur'oni Karim mushafi butun respublika bo'ylab tarqatildi. Xabarlarimizda ta'kidlaganimizdek, Hilol nashriyot matbasi sayti orqali 300 dona Qur'oni Karim mushafi 20 daqiqa davomida sotib bo'lingan. Hilol nashriyot matbasi mas'ul xodimlari bizga xabar berishlaricha, nafaqat O'zbekiston aholisi sayt orqali sotib olish huquqiga ega bo'lgan, balki shunday imkoniyat yaratilganki, chet elda istiqomat qilayotgan fuqarolarimiz ham saytdan Visa karta orqali sotib olish imkoniyatiga ega bo'lishgan. Keling, ayni jarayon bilan tanishamiz. Ketdik. Mana ko'rib turibsizki, hurmatli do'stlar, jarayon qizg'in davom etmoqda. Pochta xodimlari va Hilol nashriyot matbasi mas'ul xodimi birgalikda hamkorlikda kitoblarni, ya'ni Qur'oni Karim mushafini o'z egalariga yetkazib berishda hamkorlik bilan ishlashmoqda. Keling, ularni oldiga borib savolga tutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Ayni paytda nima bilan bandsiz? Hozir o'sha Qur'oni Karimni ustini o'ralgandan so'ng ustiga maxsus muhrimizni urib, ya'ni bizni yuborib o'tgan manzillarimiz, biz haqimizdagi telefon raqamlarimiz kiritilgan muhrlar va keyin Qur'onning muhri bilan, ya'ni bu Qur'oni Karim ekanligini bildirib turuvchi muhr bilan muhrlanib, ustiga mijoz manzili yozilyapti bu yerda. Yozilgandan keyin biz uni maxsus marka bilan markalantirib jo'natib yuboramiz. Demak, Qur'oni Karimga hozir maxsus muhr bosiladi, to'g'rimi? Bu ichida keling, muhrda nima deb yozilgan? Ehtiyot qiling, Qur'oni Karim qizil rangda muhr. Demak, hushyorlikka tortuvchi muhr bu. Diqqatga tortuvchi rangda. Hozir shu o'rinda bir savol tug'iladi. Siz bizga aytdingizki, Qur'oni Karim mushafiga alohida muhr bosilyapti. Ya'ni kim? Qur'oni Karim, ehtiyot bo'ling. Har doimgi o'ramda ketyaptimi yoki bu uchun yoki maxsus o'ram? Albatta, bu kitob boshqa kitoblardan ancha farq qilgani sababli bu kitobga ham ancha ahamiyat, ya'ni ko'rganingizdek muhr bor. Muhrdan tashqari o'ramga ham alohida e'tibor berilgan. Ya'ni ichida avvalambor birinchi karton bilan o'raladi. Keyin maxsus sovut xizmatligi uchun yumshoq salofan, ya'ni sintifon bilan o'raladi. So'ngra bizni o'zimiz nashriyot oq qog'ozlardan o'ralgandan so'ng bu yerga keladi. Manzillar yozilgan qog'oz bilan pochta xodimlari buni bizga bandirol shakliga keltirib berishadi. Undan keyin biz ustiga maxsus muhr va manzilimiz yozilgan muhr bilan mijozning manzilini tushirganimizdan so'ng pochta xodimlariga topshiramiz. Pochta xodimlari unga maxsus markalantirib o'z mijozlariga yetkazishadi, ya'ni yuborishadi. Demak, Qur'oni Karimga maxsus o'ram. Albatta, har narsa maxsus. Har narsa maxsus. Ma'lumot uchun rahmat. Keling, hozir pochtachi opalar bilan biroz suhbat quramiz. Xormay, yaxshimisiz? Ish juda ham qizinga o'xshayapti hozir. Kechadan beri nechta Qur'oni Karim o'z egasiga yetkazildi? Ya'ni pochtadan chiqib ketdi. Kecha 180 ta, bugun 120 ta. Hozirlanishni ishlab turamiz. Mana operatorimizdan iltimos qilamiz. Keling, ularni ham suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xormay. Rahmat, salom. Charchamayapsizmi kitoblarni o'rab? Yo'q, rahmat, xudoga shukr. Kechagi kun qalay o'tdi? Yaxshi, yomon emas, xudoga shukr. Boshqa kitoblarni ham o'radingizmi? Qur'oni Karimdan tashqari? Ha. Har kuni bor. Keling, ma'lumot o'rinda bizga ayting, kecha, aynan kecha, 5-iyul kuni Qur'oni Karim mushafidan nechta maxsus o'ramlarga joylashtirdingiz? Kecha 180 ta kitob kelgan. Aynan siz nechtasini o'radingiz? Aynan men 90 ta. 90 ta, ya? Demak, 90 tasini sherigingiz. Ha, sherigim. Ikkalamiz birga ishlaymiz. O'zingiz ham xarid qildingizmi? Ha, o'tgan safar olganmiz. Demak, o'tgan safar xarid qilgandingiz, a? O'zingiz uchun olgansiz. Keling, bizni jarayon bilan tanishtirsangiz. Deylik, kitob Hilol nashriyot matbasidan bu yerga yetib keldi. Undan keyin nima bo'ladi? Hilol nashriyotdan shu holatda yetib keladi. Biz pochta o'ramlariga o'raymiz. Ularni markasini yopishtiramiz. Bir kichik aytganda tayyorlaymiz egalariga.
o'rab berganimizdagi nashriyot xodimlari adresini to'liq yozishadi. Biz keyin kompyuterdan o'tkazib, manaka hozir bu o'rash jarayonini ko'rdinglar. Tayyor banderollarimiz mana bu holatga keladi. Demak, bu tayyor-a? Bura chiqib ketadi. Bura tayyor holatda. Qancha muddatda yetib boradi egasiga? Toshkent ichida 32 soat. O'zbekiston ichida 72 soat, lekin shanba, yakshanba kunlarini hisob qilganda bir kun farqi bilan yetib borish kerak. O'zbekiston ichi 4 kun yetib borish kerak. Ma'lumot uchun katta rahmat. Mana azizlar, aloqa bo'limidagi jarayon bilan tanishdingiz. Bu jarayonni sizga ko'rsatishdan maqsad butun respublikamiz bo'ylab istiqomat qilayotgan, nafaqat respublikamizda, balki chet davlatlarda ham istiqomat qilayotgan yurtdoshlarimiz Qur'oni Karim mushafini xarid qilish imkoniyatiga ega. Demak, shunday ekan, keyingi nashrda Qur'oni Karim mushafini xarid qilishga shoshiling.